Yaponiya. Sharqiy Osiyoda Tinch okeanidagi orollarda joylashgan davlat. Har bir manbada kunchiqar yurt mamlakati deya e'tirof etiladigan bu davlat hududida 6800 ga yaqin orollar mavjud. Yaponiya madaniyati albatta o'ziga xos, aholisining turmush darajasi esa turlicha. Bu mamlakatdagi innovatsiyalar esa kishini shoshirib qo'yish tabiiy hol. Tezurar poyezdlar, metro stansiyalari ayniqsa bu mamlakatdagi ixtirolar eng foydali va ajablanarli. Mamlakat poyezdlari belgilangan manzillarga o'ta aniqlikda yetib boradigan sanoqli davlatlar qatorida turadi. Bu yerda ularning grafikdan og'ish darajasi odatda 15 soniyadan oshmas ekan. Yana e'tiborlisi shundaki, poyezdlar magnit yostiqchali relslarda tezlikni soatiga 603 km gacha oshirish quvvatiga ham ega. Bu jahonda mutlaq rekord natija degani. Yaponiyada muomalada bo'lgan uyali telefonlarning 90% suvni o'tkazmaydigan aloqa vositasi sifatida ajralib turadi. Yana bir narsa, shaharda yurganingizda savdo peshtaxtalari va brendlarda faqatgina yapon yozuvidagi afishalarni ko'rishingiz mumkin. Ajoyibotlarga boy mamlakatning qayerga bormang, baribir o'ziga rom etadi. Tarix, zamonaviylik butun bir mamlakatda o'zaro uyg'unlikda jam bo'ling. Bilasiz, Yaponiya ta'lim darajasi dunyo reytingida ham yetakchilik qiladi. Balki shundadirki, bu mamlakat har tomonlama taraqqiy etgan. Xabaringiz bo'lsa, O'zbekiston oliy ta'lim muassasalari rektorlari Yaponiyada bo'lib qaytishdi va u yerda O'zbekiston-Yaponiya o'rtasidagi diplomatik munosabatlar o'rnatilganining 30 yilligiga bag'ishlangan O'zbekiston-Yaponiya rektorlarining 4-chi forumi bo'lib o'tdi. Bu jarayonlarda rektorlar ishtirokida B2B formatidagi uchrashuvlar tashkil etildi va tajribalar almashildi. Janob professor, biz bugun ko'rdik, siz o'zbek tilida bemalol gaplashyapsiz. Shun tarixi nimadan boshlangan? Endi albatta qiziqishdan boshlangan. Men o'zim universitetda o'qiganimda VB Bartolidni istoriya kuritirini dizin Turkistana asarini o'qib, endi shunda albatta Turkiston tarixi Buxoro, Xiva, Qo'qon xonligi anliklari bo'yicha ko'p ma'lumot berilgan. Shu jumladan men o'zim Buxoro omilligi tarixiga qiziqib, endi shu qiziqish nimaga yetakladiki, men doktoranturada o'qiganimda, Tokio universitetini doktoranturada o'qiganimda 2004 yildan 2007 yilgacha taxminan 2,5 yil O'zbekistonga o'qishga bordim. Fanlar akademiyasi, Sharqshunoslik institutida ishlaganman. U paytda marhum Damla Urumbayev rahbarligida qo'lyozmalar bilan ishlaganman Buxoro amirligi bo'yicha. Yangi O'zbekistonda juda ham tarixiy yangi sahifalar, ko'pgina sahifalar ochilyapti, ochilib kelyapti. Masalan, jadidchilik harakat bo'yicha masalan Qasimov va boshqa olimlar tomonidan ko'pgina maqola va kitoblar yozilgan. Shu masalan men o'zim Buxoro amirligi tarixi mutaxassisligi bo'yicha ishlaymanu, lekin masalan jadidchilik harakati Buxoroda ham ya'ni rivojlangan. Shuning uchun ham qiziqaman va bizga ya'ni bizni shu yangi davr tarixini o'rganishga turtki bo'ladi. So we have the Uzbek students and also the some professor
from the Uzbek. Hozirda talabalar hamda o'qituvchilar bu yerda ta'lim olishmoqda. O'zbeklar bu juda harakatchan xalq, astoydil harakat qilib, juda ham yaxshi natijalarga universitetda erishmoqda va ko'pchilik bu yerda bitirgan va hozirda ham ko'pchilik ta'lim olmoqda. Yana bitta bir istiqbolli yo'nalishlardan biri bu tabiiy fanlar yo'nalishida hamkorlikni deb hisoblaymiz. Kelajakda umid qilamizki, shu yo'nalishda talabalar yanada ko'payadi degan umiddamiz. Nagoya, Hokkaido, Tsukuba, iqtisodiyot universiteti, Yaponiyani eng taniqli universitetlarining rektorlarining savol-javob muloqoti bo'lyapti. Bugun kun davomida meetinglar ham bo'ldi, ya'ni universitetlarning rektorlari o'zlarining hamkasblari bilan o'tirib gaplashishdi, ko'rishdi. Bir necha tomonlama muzokaralar olib borildi. Maqsadki O'zbekiston va Yaponiya o'rtasidagi hamkorlikni rivojlantirish va yana bir maqsad Yaponiyadagi eng zamonaviy pedagogik texnologiyalar bu yerdagi kredit modul tizimini O'zbekistonda hozir joriy etilyapti yanada rivojlantirish va albatta ilm olamining o'zini suhbatlari bo'ladi. Osaka shahrida muhtasham binolar ko'p, lekin ular orasida Gate Tower Building deb nomlangan 16 qavatli biznes markazi barchasidan ajralib turadi. Bu binoni qurishga qaror qilishganida yonida katta shosse mavjud bo'lgan, lekin shunga qaramay binoning o'rta qismi orqali yana bir avtotrassa qurish foydali deb bilishgan. Bilasizmi, Yaponiyaga tashrif buyuruvchilarning ko'pchiligi sayohatlar davomida sayr qilish manzillarini faqatgina mamlakatning Tokyo, Kyoto va Hiroshima o'rtasidagi urbanizatsiyalashgan hududlar bilan cheklaydilar. Natijada ko'pchilik Yaponiya yirik aholi zich joylashgan megapolis degan noto'g'ri tushuncha bilan uylariga qaytishadi. Biroq Yaponiyaning 3dan 2 qismidan ko'prog'i o'rmonli tog'lar va adirlar bilan qoplangan. Buning 10% dan kamrog'i turar joy va sanoat yerlaridir. Odam kuz faslida ko'p sayr qilgisi keladi, ko'p piyoda yurgisi keladi. Toza havo olgisi keladi. Uning uchun esa mana shunday istirohat bog'lari, ko'p daraxtlar, maysalar yordam beradi. Mana bu daraxt metasekvoya buni nomi. 1941-yilda bu Xitoyda olib kelingan. Unda shunday bo'lgan. Bu daraxt nisbatan juda ham yosh, juda tez o'sgan. Lekin mana men sizga gapirib beraman, avvalsa qarang, e'tibor bering. Bu yerda iqlim nam bo'lgani uchun, doim yog'ingarchilik bo'lgani uchun buni rivojlanishi yaxshi bo'lgan. Bizda 40 yilda yo 45 yilda, 50 yilda daraxtlar bunchalik katta bo'lmaydi. Bu daraxtni shakli mana bu yerga olib kelib qo'yilgan muzey oldiga. Siz ko'rayotgan bu bugun tosh bo'lib qotib qolgan daraxt 400 million yillik tarixga ega. 400 millionlik yil bu yer tubidan topilgan va bu daraxt bugun tosh bo'lib ketgan. Mana bugun tarixni olib ko'rishimiz mumkin. Qanchalik dunyoda o'simliklar ko'p, qanchalik dunyoda daraxtlar ko'p va har bir mamlakatda bugun ularni asrashga, avaylashga intilishadi. Chunki bu toza havo, yaxshi iqlim degani va odamlarning yaxshi kayfiyati degan. Chunki bilasizmi, odam psixologiyasi qolib qaraydigan bo'lsa, yashil rang tinchlantiradi, yashil rang bizni tabiatga qaytaradi. Va buni biz Yaponiyada yurganda e'tibor berdik. Yaponiya atrofi agar dengizlar bilan o'ralgan bo'lsa, dengiz bilan, lekin ichi yam yashil mamlakat. Buni ko'p joylarda ko'rishingiz mumkin va binolarni, inshootlarni qurilganda aynan landshaft dizaynga, uni yashil bo'lishiga e'tibor bering. Daraxtlarning ekilishiga, daraxtlarni joylashuviga, atrofni, muhitni yam-yashil bo'lishiga juda katta e'tibor beriladi. Bu Yaponiya madaniyatini, Yaponiya qurilish madaniyatini bir qismi, bu ham juda foydali. Yaponiya arxipelagi shimoldan janubga qariyb 3000 kilometrga cho'zilgan bo'lib, tashrif buyuruvchilarga Hokkaido dengizlaridagi muzdan tortib, Okinavadagi mangrov o'rmonlarigacha bo'lgan keng ko'lamli tabiiy manzaralarni ko'rish imkonini beradi. Ular orasida ulug'vor vulqonlar, hayratlanarli qirg'oqlar va albatta hayvonlari ko'p bo'lgan o'rmonlar ham mavjud. Alohida tabiiy go'zal joylar, milliy bog'lar va jahon merosi obyektlari sifatida muhofaza qilinadi. Endi esa biz siz bilan Yaponiyaning o'ziga xos landshaftlari haqida gaplashamiz. Albatta velosipedlar. Mana har bir ishxonaning oldida avtobuslar turadi. Mana buni ham ko'rsatish ko'rsataman. Juda ko'plab avtobuslar sayyohlarni olib keladi, ko'rsatay avtobuslarni. Juda ko'p mashinalar bor, avtomobillar, lekin shu bilan birga e'tibor bergan bo'lsangiz, har bir turar joyda ishxonaning oldida mana shunday velosiped uchun ko'plab joylar qilingan. Chunki yaponlar ishga yoki o'zaro yaqin hududlarga velosipedlarda harakatlanishadi. Tsukubada esa bu juda rivojlangan. Va bu odamlar uchun foydali. Ketdik, yana yuramiz.
Hazır biz yana ko'rsatmoqchi bo'lganimiz sizlarga bu o'sha landshaft dizayni. Bu yerda ham biz landshaft dizaynini ko'rishimiz, qarang, qanchalik chiroyli imoratlar, inshootlar qurilgan, odamlarning turadigan joyi, atrofi yashil daraxtlar bilan o'ralgan va juda katta hudud yam yashil. Lekin bu yerda iqlim salqin bo'lgani uchun, nam bo'lgani uchun men ko'rdim, bu yerda tomchilatib sug'orish yoki boshqa yo'q. Shu tabiiy yomg'irni o'zi yetadi va o'tlari yoz paytida ham sarg'aymaydi va odam o'zini ishxonadan chiqqanda qayzur ma'noda tabiatdan uzilmaganligini sezadi va siz shunday birdaniga ishxonadagi ofisdan, kompyuterlardan, telefonlardan mana shunday bir o'rmonga tushib qolasiz. Va siz ba misoli o'rmonda yurgandek bo'lasiz. Endi mana e'tibor bering, bularni ham mana ranglari juda yam yashil, bu ham shu yomg'irlar va bugun daraxtlar gullashga tayyor turibdi. Siz birdaniga ofisdan, ish jarayonidan, zamonaviy 21 asrdan mana shunday ibtidoiy asrga tushib qolasiz. Buni ham menimcha bir o'ziga xos jihati bor, chunki Yaponiyada stress juda ko'p bo'ladi, odamlarda stressga moyillik juda kuchli. Men o'ylayman, mana shunday bog'lar, shunday suitsidlar bo'lishini yoki shunday stresslarni oldini oladi. Yaponiya eng yirik avtomobil brendlarining vatani hisoblanadi. Bu mamlakatda ishlab chiqarilgan mashinalarni dunyoning aksariyat davlatlarida ham uchratishingiz mumkin. Yaponiya avtomobil ishlab chiqarish va eksport qilish bo'yicha dunyoda 3-chi o'rinda turadi va ushbu davlatda siz bilgan Toyota, Honda, Nissan, Suzuki, Mitsubishi, Mazda, Lexus, Infiniti va boshqa dunyoga mashhur avtomobil brendlari ishlab chiqariladi. Ma'lumotlarga qaraganda, avtotexnika ishlab chiqarishni avtomobil ishlab chiqarishda birinchi bo'lib Yaponiya amalga oshirgan. Bundan tashqari gibrid avtomobil texnologiyasi va elektrik kar texnologiyasining har ikkalasi ham Yapon avtomobil kompaniyalari tomonidan kashf qilingan. Shu sababli Yapon avtomobillari yuqori texnologiyali brand imiji bilan mashhur va nosozlikka uchramasligi darajasi bilan yuqori ishonchlilikka egadir. Albatta Yaponiyada kelganda mashinalar to'g'risida gaplashmasimiz, avtomobilni gaplashmasimiz mumkin emas. Chunki Toyota, Nissan, bilasiz, Honda bu Yaponiyada chiqadigan mashinalar, mana ko'ryapmiz. Bu yerda mashinalar juda ham ko'p. Mana hozir shu Nissan to'g'risida gaplashmoqchiman. Meni ham suhbatim Tsukubada o'qiydigan talabalarimizdan Shohruxbek. Shohruxbek, Nissan mashinasi necha yosh shu mashina? Bu mashinaga 5 yildan 8 yilgacha. Bu benzinda yuradimi, elektrmi? Bu mashina gibrid. Ya'ni bu benzin bilan elektrda yuradi, to'g'rimi? Shu shunday. Sariq raqam nimaga? Bu raqam oq. Bu sariq raqam bu yengil avtomobillarga, KG'da o'sha eng yengil avtomobillarga, mana bu oq nisbatan og'irroq avtomobillarga oq. Bular qancha so'm? Bular Yaponiyada bir odat bor. Biz mashina olganda bir marta pulini to'laymiz, lekin bular har yil soliq to'laydi. Bunga qancha soliq to'lanadi? Bunga yo'l solig'i to'lanadi. Yo'l solig'i 200-300 dollar atrofida bo'ladi. Bunga qancha? Strafovka tashqari. Unga 600 dollar soliq. Taxminan 600 dollar. Lekin men e'tibor qilish xohlardim. Men Yaponiyada bo'lganimda juda ko'p shunaqa mashinalarni ko'rdim mana. Birinchidan bularning ruli o'ng tarafda, o'ng tarafdan boshqariladi. Chapda odam o'tiradi va mana ko'ryapsiz, bizda agar Tikola yo Sparkla Matizla past bo'ladigan bo'lsa, bularda juda baland, baland. Oynani ochib ketgan, ishonch bu yerda havo aylanib turishi uchun hech kim tegmaydi. Yo'q. Va mana kichkinagina joy orqasida keling tasvirchimizga iltimos qilamiz. Bu ham bizning talabimiz. Kichkinagina yana odam o'tirsa bo'ladigan joy. Ya'ni mashina kichkina deb tushunsa ham gibrid, 5 yosh mashina va odamlar uchun tashish qulay. Men o'ylayman, bizda ham bugun GM mana shunaqangi balandroq mashinalarni ishlab chiqarish kerak. Buni yangiligidagi narxi qancha? Buni yangiligidagi narxi 15 ming dollar atrofida bo'lish kerak. Ko'ramiz, mashinalar juda ham o'sha kichik, ixcham. O'z Yaponlarda uyi ham, joyi ham, oshxonasi ham juda ixcham bo'ladi. Ular hududdan unumli foydalanadi, chunki qishda sovuq bo'lsa, uni isitish oson bo'ladi. Sovuq bo'lsa, sovutish oson bo'ladi, issiq bo'lganda. Mana yana shu mashina men ko'rganim. Bu esa mana bu Mitsubishi, to'g'rimi? Mitsubishi e'tibor bering. Bu yerda ham ozgina joy yuk solishga. Mana ko'rsatamiz. Alloh yor. Va mana shuningdek, bular mashinada 4-5 kishilab yurmaydi. Bu yerda bola kam tug'iladi. Mana o'tiradigan joy bemalol. Biz hozir bildik, taxminan bu 50-58 ot kuchiga ega. Shuning uchun ham ekologiya buzmaydi, ko'plari gibrid elektromobil. Yana bir gap e'tibor beraman, Shohruh. Bizda Toshkentda, dunyoning yirik shaharlarida biz Toyota, Prado'lar ko'ramiz, Lexus'lar ko'ramiz.
juda ko'p katta bahaybat bo'ladi. Lekin bildimki yaponlar uni chetelga chiqararkan. Ha, yaponlar chetelga. Arablarga chiqaradi, boylarga chiqaradi. Juda hali katta mashinalarga, ishqbozlarga chiqaradi. Lekin yaponlarning o'zida men shu kunlarning ichida mana 3 kundan beri yuribmiz. Toyota Land Cruiser 200 taligini umuman ko'rmadim. Yoki juda qimmat mashinalarni ko'rmadim. Yaponlar tabiatan juda kamtarin. Tabiatni sevadi, mana e'tibor bering. Biz ketayotgan joy oddiy, bu yerga hech kim qaramaydi soatlab va juda o'zlarini sevishadi. O'zlarining hayot tarzi bor. Bu Tsukubada aslan talabalar yashashadi. O'shaning uchun bu atrofda anaqalar ko'p, eski anaqalar, ishlatilgan kiyimlar yoki mashinalar, texnikalar juda ko'p. Qavatli second hand do'konlar. Second hand do'konlari juda ko'p. Bu o'zlari juda anaqa ekonom qiladigan xalqlar. Tejovchi, tejamkor. O'shaning uchun lekin ulardan ham Nobel mukofoti sovrindori chiqadi. Tsukubadan 3ta chiqqan. 2 nafar fizik, 1 nafar kimik. Balki u ham second handdan kiyingan. Balki u pulini faqat yeyish, ichish, qimmat mashina emas, bilimiga ilmiga tikkan. Yaponlarda oltin yo'q, lekin yaponlar oltinni yerdan boshqa mamlakatlar uchun izlab chiqarish, topish uchun texnologiyalar yaratadi. Mana e'tibor bering. Bu yerda mototsikllar, mopedlar va velosipedlar turibdi. Bu yerda ham mana ko'ryapmiz, kamtarlik, oddiylik. Yaponiyada bizdan bu narsada yalpi ichki mahsuloti 3-4 trillion dollar tashkil etadi. Lekin hayot tarzi boshqacha. Yuz yildan ortiq vaqt davomida Yaponiya geologik xizmati butun Yaponiya xalqini qamrab oluvchi xaritalar yaratib kelmoqda. Bunda Yaponiyaning istalgan nuqtasidagi geologik vaziyatni bemalol kuzatish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bilasizmi, insoniyat yerdan ko'p ne'matlar, jumladan energiya va mineral resurslar oldi. Bular buyuk sivilizatsiyalashgan jamiyatlarni qurishga yordam bergan bo'lsa-da, ular nafaqat mahalliy miqyosda, balki global miqyosda ham atrof-muhitning buzilishiga olib keldi. Ushbu muzeydagi eksponatlar orqali siz yer qanday o'zgarib borayotgani haqida bilib bo'lishingiz mumkin. Bugungi kunda Yaponiya deganda bu aniq fanlar, fundamental fanlarni rivoji nazarda tutiladi. Shuning uchun biz mana geologiya muzeyiga keldik. Geologiya muzeyida juda qiziqarli biz ekskursiya kutyapti. Bu yerda kirish o'zidan muhit seziladi va geologiya bo'lgan qiziqish, bilasiz, bugun dunyoda geologiya qilish, konlarni qidirish, neft qidirish, gaz qidirishda umuman bugungi zamonaviy texnologiyalarni joriy etishda aynan neft gaz sohasida, geologiya sohasi, mineralogiya sohasida Yapon olimlarining va Yapon ishlab chiqaruvchilarining hissasi juda katta. Shuning uchun hozir ko'ramiz, bu muzeyda nimalar bor. Marhamat. Bu yerda 1882-yilda Yapon tarixining Meiji davrida tashkil etilgan Yaponiya geologik xizmatining keng kolleksiyasi ham mavjud. Kirish mutlaqo tekin bo'lgan makon va zamon uyg'unligidagi muzey Yaponiya geologiyasi, geografiyasi va zilzilalar, vulqon otilishi va tsunami kabi xavf-xatarlarga qiziquvchilar uchun maxsus joy. Menga shaxsan juda yoqgani bu tarix bilan bugungi kunni bir-biriga bog'lash, bir ko'prik qilish. Mana masalan siz kelganingizda zerikarli eksponat ko'rmaysiz, yoki qandaydir tushunmagan toshlar, tushunmagan minerallar emas, balki siz o'tmishga o'zingizni borgandek his qilasiz. Bu o'sha yaponcha yondashuv. Mana e'tibor qiling, farzandingiz yo o'zingiz keldingiz, siz buni ko'ryapsiz. Bu sizga imkon beradi. Bir xil muzeylarda borganda eksponatlar bor, yaqinroq kelasiz. Bu siz faqat ko'rasiz va siz tushunmasligingiz mumkin, lekin sizni bu yerga yaqinlashtiradigan tarixga va hatto chiqish tegish mumkinligi mana bunda. Oyog'ingizni qo'yasiz, qadam-qadam ko'rsatyapti mana. 1 2 3 va siz o'zingizni qadamingizni keling. O'sha tarixdan eski-eski qolgan dinozavrni izi bilan taqqoslaysiz. Ya'ni sizning oyog'ingiz qanday kichkina masalan bu holatda va o'sha bizga notanish, noma'lum bo'lgan dinozavrning qanday panjasi, mana qarang. Olib taqqoslaganda. Shuning uchun aytmoqchimanki, bizning muzeylarda ham mana shunday ixtirolar qilish juda foydali deb o'ylaymiz. Mana bu yerda siz ko'rishingiz mumkin, endi bu ularning nazariyasi bo'yicha hayvonot olamini tadrijiy rivojlanishi. Aytaylik, mana shu baliqdan suvdan chiqib, ularni suvdagi hayvonlardan quruqlikdagi hayvonlarga aylanish evolyutsiyasi ko'rsatilgan. Bu yerda yana juda qiziqarli, mana ko'rishingiz mumkin, o'sha davrlarga mansub bo'lgan, bu ham juda qadimgi tarixiy eksponat. Buni ham jonlantirgan va uni yoniga qanday bo'lishi mumkin bo'lgan rasmni qo'ygan. Tarix uchun bu juda ham qiziqarli va yoshlarni, bolalarni tarixga qiziqish, hayvonot olamiga qiziqishini paydo qiladi. Muzeylar gapirish kerak, muzeylar ishlash kerak, muzeylar kreativ bo'lish kerak. Yaponiyada biz buni ko'rdik. Agar ularning geologiyasiga kiradigan bo'lsak, mana bu yerda toshlardan ko'ramiz. Turli metallarni tarix ko'rsatilgan, masalan, kumush, oltin, lekin yaponlarning o'zida oltin ham, kumush ham yo'q. Maolima ularda shuni chiqarish texnologiyalari bor. Shuni
yuzaga chiqarish bilimlari bor. Va aslida olib qaraganda oltini bor mamlakatlarga ular shu texnologiyalarni sotishadi. Shu ma'noda qaysidir ma'noda ko'p yillar yo ko'p asrlar oltini bor deb go'yoki to'q yashayotganlar uchun yoki go'yoki shular bizda oltin bor deb qilayotganlar uchun lekin olib chiqarish bilmaganlar uchun yaponlarning miyasi mana shu oltinni olib chiqarishga yordam beradi. Bu yerda ham biz ko'ryapmizki, aslida oltin bu intellekt, garchi mamlakatda o'zida neft, gaz, benzin bo'lmasa, garchi unda oltin, alyuminiy yo uran bo'lmasa, lekin bor joydan olib shu narsani sotish va taqdim etish juda ham muhim va biz mana bu yerdagi shu ekspozitsiyalar uchun ko'ryapmizki, yaponlar buni boplab bajarishyapti. Sadir aka, mana ko'rib aylanib yuribmiz siz bilan. Bugungi kunda bizda O'zbekistonda qanday resurslar bor va biz ularni qanday chiqaryapmiz yuzaga? Oltinimiz, kumushlarimiz. Mana hozir Sherzod aka, Tsukub universitetini biz siz bilan geologiya muzeyini aylanyapmiz. Mana bu geologiya muzeyi siz yuqorida ta'kidlaganingizdek, Yaponiyada mana bu madanlar, mana bu tabiiy resurslarga juda boy davlat emas. To'g'ri. Lekin mana shu yoshlarini yaxshi o'qitish, mana shu chuqur bilimlarga ega bo'lish uchun mana shunday muzeyni yaratishganki, bu barcha mana shu madanlarni, rudalarni va ularni tarkibiga oid mana bu yerda eksponatlarni qo'yishganki, mana bu yerda talabalar chuqur bilim olishiga mana bu munosib xizmat qilyapti. Bizda ham kon geologiya fakultetimizda mana shu geologiya muzeyimiz bor. Albatta mana hozir bu zamonaviy jihozlanganini ko'rib mana shu tariqa shu muzeyni qaytadan shakllantirish masalasini hozir men o'ylayapman. Shu sizga ilhom keldimi? Albatta, shu ilhom keldiki, mana bundan talabalarimiz yaxshi bilim olishi uchun mana bu xizmat qiladi. Bu yerda shisha qutilarda toshlar, qazilma va minerallar kolleksiyalari joylashgan. Katta kolleksiyada 150 mingdan ortiq ro'yxatga olingan turli xil jismlar va namunalar mavjud. Ha, kunchiqar yurt mamlakati bugun dunyodagi eng rivojlangan davlatlar qatorida. Har qanday tabiiy ofatga yaqin bo'lsa-da, Yaponiya o'zining kuchli potensialiga ega. Ilmiy texnik bazasi yuqori bo'lgan mamlakatda ixtirolar turli tuman va aql bovar qilmas darajada g'aroyib. Nimaga deysizmi? Hozir bilib olasiz. Juda ham odamni sezadi va odamga talpinadi. Mana qo'lga olgandan keyin ko'rdingiz, munosabat umuman o'zgardi mana. Ana ovoz chiqaradi. Bu pishak emas, bu mushuk emas, bu tyulenlar. Bu shu tsukubida ixtiro qilingan. Mana e'tibor bering. Juda ham unga yaxshi gapirgan yoqadi. Mehr bergan yoqadi. Bu o'zini yosh boladek his qiladi. Mana endi bunisini ko'ramiz. Hozir bunisini ham kuzatamiz. Bunisi ham kutyapti. Mana, ana ko'rdinglarmi, xursand bo'ldi. Uni xursandligi juda ham ko'p. Mana narxi 4000 dollar ekan. Ma'lum agar mana shu ixtirolar ko'p bo'lsa, ularning mijozlari ham, talabgorlari ham juda ham ko'p bo'ladi. Robert Tyulenlarning rivojlanishi 1993-yilda boshlangan va 2005-yilda bozorga chiqarilgan birinchi modellar ularning 8-chi avlodi bo'lgan. Ushbu robotlar hozir 9-chi avlodda va 2 avlod o'rtasidagi asosiy farq batareyadir. Hozirgi robot o'yinchoqlar 1,5 soatlik zaryadlanishdan keyin deyarli 8 soat davomida harakatda saqlanish mumkin. So'rg'ich uslubidagi batareya zaryadlovchisi esa tyulenchalarga o'zgacha ko'rinish berib turadi. Yaponiyadagi 3000 tyulenchalarning deyarli yarmi jismoniy shaxslar tomonidan ehtimol uy hayvonlari sifatida sotib olingan. Bunga sabab esa quyidagicha. Ularning ixtirosi bekor emas. Yaponiyada bugun yoshi qariyalar eng ko'p mamlakat, eng qarib borayotgan mamlakat hisoblanadi. Ko'plarini farzandlari, nabiralari ko'rmaydi, kelmaydi va bu bolalar kam tug'iladi va bu asosan katta avlod vakillari uchun bir ermak, bir nabiralar bilan gaplashganga teng. Mana qarang. Masalan, Yaponiya o'ziga xos juda kuchli jihatlari bor. Ilmiy innovatsiya, lekin shu bilan birga aholi tobora qarib boryapti, yoshi kattalar juda ham ko'p. Insonlar o'rtasidagi kommunikatsiyalar, aloqalar uzilib boryapti va ularning o'rnini robotlar bosyapti. E'tibor bersangiz, buni mana shu mo'ltirab turgan ko'zlarida buni aks etish mumkin va ko'rishingiz mumkin. Va bu odam yo'qligi, odamning muloqoti yo'qligi uchun ixtiro qilinishga majbur bo'lgan. Buni biz mana shu hayvonchalar misolida ham ko'rishimiz mumkin. Boshida sizga qarab turadi, keyin esa faol harakatga tushadi. Mana masalan, buni qarang. Uxlab yotgani mana. Endi tasavvur qiling, bir odam, yoshi katta momo yo bobo shun bilan gaplashadi, shun siliydi, shu mehr beradi. Bu masalan tabiiy hayvonlarga o'xshab, unga qarash, uni tozalash, unga e'tibor qilish emas. Masalan, shu xonani o'zida ushlab o'tirish ham bir qandaydir emotsiyalar, hissiyotlar beradi. Mana Yaponiyani
o'ziga xos jihatlari, yutuqlari va afsus bu boradagi kamchiliklarni ham ko'zga yaqol tashlanadi. Shuning uchun bu yerga kelganda har xil nigoh bilan qarash bu muammolarni atrofini va muammolarni tahlilini ko'rsatadi. Ma'lumotlarga qaraganda Yaponiyaning hozirgi aholisi soni 126 million 254 999 nafarni tashkil etadi. Kunchiqar yurt mamlakati dunyodagi aholi soni bo'yicha 11-chi o'rinda, shuningdek, eng zich joylashgan va urbanizatsiyalashgan mamlakatlardan biridir. Mamlakat relyefining 4/3 qismi tog'li bo'lib, uning 125.5 million aholisi tog' qirg'oq tekisliklarida to'plangan. Yaponiya 47 ma'muriy prefektura va 8 ta an'anaviy mintaqaga bo'lingan. Katta Tokyo hududida 37.4 milliondan ortiq aholisi bo'lgan dunyodagi eng zich metropol mintaqasi joylashgan. Pullarga hozir olgandan keyin kelib qiziqdim. Mana 1000 Yapon yeni, ular Nippon deyishadi. Nippon bu Yaponiyaning nomi shunaqa. Bu juda taniqli shifokor ekan. Mana bilmadim nima xizmatlarini qilgan, lekin pulga tushirilgan. Bu mana 10 ming talikda Yukiji Fukuzawa Yaponiyadagi eng katta Keio universitetining rektori, mana 10 ming talik eng katta pulga tushgan. Bu yerda ham mana Nippon Ginko deb yozilgan, Nippon banki va tangalar ham aytganimdek, bu 1 dollarga teng, ya'ni bizning pulda 10 ming 11 ming so'mga teng. Va bilasizmi, yaponlarda pulda odati bor. Ular endi o'zini urf odati bo'yicha ishonishadi. Shunday teshigi bor pullar, ular o'ylaydi omad keltiradi deb. Bunday pullari 50 yillik bo'ladi va 5 yillik bo'ladi. Mana biz keldik, hozir pulimizni olamiz va bu yerda hozir biz hisob kitobimizni qilamiz. Pul qo'yishga bunday odati bor. Ularda har bir narsa pul shunday berilmaydi. Shunga qo'yilib beriladi va shunga qo'yilib bergandan keyin olinadi. U beriladi, marhamat. Marhamat, please, please. Shunday berilganda ular hatto taksida yurasizmi, do'konga kirasizmi, ovqatlanasizmi? Odatda mana shunday qilinadi. Bu menimcha bilasizmi, bir yaxshi bir hurmat ko'rsatadi va sizga pulingizni ushlamaysiz. Bu ham o'sha yaponlarning madaniyati, yaponlarning o'ziga xos fazilatiga kiradi. Mehmonxonada turibsiz, dollar bilan kelgansiz, pulingizni lira qilishingiz, pulingizni yena qilishingiz kerak. Mana hozir 100 berdik. Dolar kursu 136, 14.36 100 dolarga teng. Lekin bir paytlar böyle 100 100 bo'lgan. Bugun iqtisodiyot ta'sirini devalvatsiya bo'lyapti. Exchange, yes. Shuni bosamizmi? Marhamat. Pul tayyor. Mana bu yerda tangasi. Tangasining ham qadri bor. Va mana pulda tushdi. 1 2 3 4 5. Va bu yerda mayda pul. Shunday texnika zamoni. Va bilasizmi, bunday bo'lsa odam o'tirish shart emas, bu yerga xavfsizlik qo'yish shart emas. Bugun Yaponiyada mana shu tariqa pulni almashtirish masalasi hal bo'lyapti. Mana bu yerdan chek beradi. Men Xitoyda bo'lganman, Koreyada bo'lganman va mana tangalar ham juda qadr qimmatli. Bu mamlakatda maishiy va texnik xizmat ko'rsatish usullari turlicha. Ayniqsa madaniyat borasida bu davlat bir necha mamlakatlarga o'rnak bo'la oladi. Birinchi bular bilan ham tanishib chiqsak bo'ladi. Har qanday turistdan Yaponiyaga yaqinda qilgan sayohat haqida so'rang va suhbat davomida hamrohingiz deyarli har doim mahalliy taomlar haqida gapiradi. Darhaqiqat Yaponiya o'zining milliy taomlari bilan ham ajralib turadi. Albatta, kun davomida odam charchaydi va tushlik har doim hamma joyda ham qilinadi. Yaponlar juda pokiza, bizga o'xshagan taomlarni tayyorlashadi. Keling, kirib ko'ramiz hozir. Marhamat. Assalomu alaykum. Hay, hay. Mana juda zo'r kutib olishdi. Bu yerda an'anaviy o'tirish joylari bor. Va bizga o'zbeklarga o'xshab oyoq poyabzal yechiladi. Poyabzal yechilgandan keyin kelib mana shunday bir ochiq ayvonda o'tiriladi, hamma xohlaganiga qarab va ularda bizga o'xshab ko'rpacha solinmaydi. Shunday mana yostiqchalar bor. Yostiqchalarda kelib bemalol xohlasangiz chordana qurib, xohlasangiz bunday tartibda o'tiladi. Keling, yaqinroq kelish so'raymiz.
Yaponlarning taomini albatta guruch, biz non qanchalik ko'p yeydigan bo'lsak, yaponlar guruchni shunchalik ko'p yeydi. Bu nomi ohachi. Ohachi degani bu bir marta ishlatiladigan ohachi, mana bunday olinadi. Biz ham o'rgandik, endi biz Toshkentda ham bilardik. Bu bunday holatda qotiriladi, bu harakat qilmaydi. Mana bunday qilinadi harakatlar. Bu ularning taomlarida asosiy qoshiqda ishlatishmaydi. Bular mana e'tibor bering, choyiga boshqaga, lekin bizda mana sanchqich o'rniga masalan olib shuni og'izga solishadi. Yoki mana hatto kichkina bodrinchani mana shunday nimada iste'mol qilishadi. Mazza shirin guruchni ham shunda olishadi. Yana e'tibor beramiz. Bu yerni o'zida guruch to'g'risida gapirdik. Guruch madaniyati Yaponiyada juda rivojlangan. Guruchxo'r bular. Biz agar nonxo'r bo'lsak, bular guruchxo'r. Mana e'tibor bering. Guruch ekilgan, guruch plantatsiyasi shu yer o'zida yetishtiriladi. Yaponiya 123 million aholisiga guruch o'ziga yetkazadi va hatto eksport qiladi. Bu yerda guruch juda ko'p yetiladi. Chunki suv ko'p, juda zamonaviy texnologiyalar bor va guruchdan qaramlik bo'lmasligi kerak. Endi tasavvurning Xitoy Xalq Respublikasi deyarli 1.5 milliardlik aholisi bor. Koreya bor, u yerda aholisi ko'p. Bu mintaqada yashovchilar asosan guruch yetishtirishadi va bular guruchlarning turlari ko'p, guruchlarning navlari ko'p va ular kundalik turmushlarida kaloriyalar uchun, o'zlarining energiyasi uchun shu guruchlarni iste'mol qilishadi. Mana yaponlarning xonasi shunaqa, qaysidir ma'noda Sadirnaka men ko'zimni oldiga hozir Bahodir aka, O'zbekiston kelib ketyapsiz-a? Shunaqa, shunaqa. Qarang, biz hozir zamonaviylikka qochdik. O'zimizni toqli uylar mana ko'ryapsiz. Mana ko'ryapman, toqli uy yoshligimizda bo'lardi, esizdami? Ha, albatta. Bizga borardik, buvimizniki toqli uy bo'lardi, radio turardi. Albatta. Kitobga o'xshab taxlab qo'yilgan bo'lardi. Javonlarimiz bo'lardi. Javonlari. Mana hozir biz rektorlar bu yerga keldik. Irrigatsiya universiteti rektori, texnik universitet rektori va Samarqand davlat universiteti prorektori. Qadrli do'stlar, bugungi ko'rsatuvimiz orqali siz bilan Yaponiyaning bir nuqtasidan bir necha markazlarga sayohat qildik. Ayniqsa, geologiya sohasidagi yangiliklar, qolaversa innovatsion usuldagi robototexnika vositalari har qanday sayohatchini o'ziga jalb etadi. Biz esa kunchiqar yurt mamlakati haqida sizga keraklicha ma'lumotlar bera oldik. Xalqaro press-klub jamoasi esa o'z formatida ishlashda davom etadi.